Горбинка bor. Mana bu yengilgina горбинка olinadi. Burun uchi sal pastga qaragan, kulsangiz, bu yana ham osiladi, kengayadi. Shuning uchun ozgina ko'taramiz. Mana bu qismi ham, ya'ni burun спинка si ham ozgina tushiriladi. Qanotlaringizga manimcha tegmayman. Bu operatsiyani oxirgi bosqichi. Agar yuzga nisbatan keng ko'rinsa, ozgina toraytirib berishim mumkin. Shu bilan birga nafas bilan bog'liq muammolar bartaraf qilinadi. Yuzingizga, qosh ko'zingizga пропорциональный chiroyli burun qilib beramiz, Xudo xohlasa. Sizda ham burun o'qida ozgina asimetriya bor, to'g'rilanadi hamma qismi. Ya'ni заострить qilamiz, burun uchini ko'taramiz. Переход, изгиб bo'ladi mana bu qismda yaxshigina. Barbi burunda. И qanotingizdan aytganimdek oxirida ko'raman. Agar спинка siga burningizga nisbatan keng ko'rinsa, ozgina olib beraman. Agar yuzingizga yaxshi turgan bo'lsa, tegmayman. Ja uchli emas, to'rtburchakroq aytgandim. Ha, burun uchun to'rtburchakroq bo'lsin. Ha, unaqa uchli xohlamovdim. Bo'ldi, bo'ldi.